Qizlar, sizlarda ham sezon boshlandimi? Biznikiga o'xshab butun O'zbekistonga tuzlama tuzlash. 30 ta, 20 ta, 40 ta. Kompotlar, varenyalar. Hamma yoq tuzlaymiz. Bugungi qiladigan ishimiz, biz cherry pomidordan tuzlama tayyorladik. Bizga kerakli mahsulotlarni hammasini video tagida yozib qoldiraman. Sterillangan bankamizga birinchi bo'lib укроп, ko'k болгарский, чеснок, murchni tuyulmagani va cherry pomidorlarimizdan solib, oxirida lavr barglardan ham solib chiqdim. Solganimizdan keyin bankamizni ortib qolgan joyiga ham yana cherry pomidordan solib to'ldirib chiqdim man. Aytgancha, buni ko'pchilik har xil usulda tuzlar ekan. Mani usulimda ham tuzlaganlar bo'lsa, kommentariyada yozib keting. Manimcha, bu usul juda ham oson. Boshqacha usullardan ko'ra bankasiga oddiy suv quyib qaynatadiganlar bor ekan. Hamma har xil tuzlar ekan. Bu usulda ham tuzlab ko'rsangiz, agar tuzlamagan bo'lsangiz, rosa ham zo'r chiqadi, qizlar. Qaranglar, hamma yog'i ko'rinib, videoni oxirida ko'rsangiz, suvlari kecha tiniq bo'lib chiqadi-da. Keyin 90 gradusda qaynagan issiq suvni quyib chiqamiz bankamizga. Issiq suvni quyib, 20 minutga og'zini yopib qo'yamiz. Yengil yopasizlar, qattiq yopish shart emas. Yengil yopganimizdan keyin, 20 minut o'tgandan keyin kastrulkaga, o'sha o'zingiz qaynatadigan idishingizga suvini yana qaytarib qo'yasiz. Faqat ehtiyot bo'lib qo'ying, ichidagi hamma masalliq to'kilib ketmasin. Hamma bankadagilarni to'kib chiqqaningizdan keyin uni gazga qo'yib, shakar, tuz va уксус larni solib, bitta suvingiz qaynab chiqqungacha qaynatasiz gazni baland olovda. Aytgancha, 1 litr bankaga man 1 osh qoshiq tuz, 2 osh qoshiq shakar va yarim choy qoshiq уксус soldim. Hisob bo'yicha shunaqa qildim. Kastrulkaga ham shunaqa hisoblab solganman. Va bir qaynab chiqqan suvimizni bankalarimizga boshqatdan quyib chiqamiz va og'zini yaxshilab yopib, issiq joyga ustini o'rab olib qo'yamiz. 2 kunda tayyor bo'ladi. Xohlasangiz qishda yeng, xohlasangiz 2 kundan keyin yesangiz bo'ladi. Qaranglar, qizlar, qanaqa tiniq, chiroyli, ishtaha ochadigan bo'lib chiqqan. Obuna bo'lishni unutmang.